o'ylaymanki Xudoni o'zi nazarda tushgan xalqmiz, davlatmiz. Bunga e'tiborimiz boshqacha bo'lishi kerak. Hammani ham aytaylik bunday alohida bir Xudoni e'tiboriga tushish bu men bilmadim. Yana bir ne'mat bormi shunaqa? Bizlarning boshimizga qo'ngan, bizlarning boshimizga tushgan yana shunday ne'mat bormi? Men doim mana shu kim ediki, kim bo'ldik degan nimalarni, ko'rsatuvlarni, ko'rsatkichlarni, bizlar erishgan yutuqlarni nazarimdan o'tkazar ekanman. Lekin buni sabablari haqida gapirganda avvalambor xalqimiz, yoshlarimiz. Lekin undan ham ko'proq avvalambor Xudoni nazarda tushgan yurt ekanimizni esimdan hech qachon chiqarmayman va sizlarni ham shunga da'vat qilaman. Nima deganda shukronalik tuyg'usi bilan, kayfiyati bilan yashash mana sizlarga barchangizga, mana shu yerda o'tirganlar qadrdonlarimga turli siz orqali, siz timsolingizda butun xalqimizga qaratigan da'vatim demoqchiman. Bizlar shukronalik tuyg'usi bilan yashash, faqat pok bo'lib Xudoga faqat rahmat, minnatdorchilik bildirish. Bu barchamizning burchimiz bo'lishi kerak. Ham qarz, ham farz bo'lishi kerak. Shu nuqtai nazardan bunday xalqni qanday qiyinchilik, qanday oldimizda turgan yana undan ham ko'proq turli muammolar bo'lishi mumkin. Busiz hayot bo'lmaydi. Lekin takror aytaman, bizlarning aytaylik umidimiz avvalambor kimga? Xudoga. Undan keyin o'zimizning kuchimizga suyanish.